Alo. Taş hareket yok. Vurmayın. Vurmayın. İltimas vurmayın. Burkan'ı. Abar veremem dedim ki. Kızım abarıp veremem. Abarıp veremem. Ne olsa seni yırta geçen bu kadar. Bunu abarma sen. Benden hata buluyorsun. Bana ne ya? Agar kimda-kim boshidan o'tgan voqeani gapirib bermoqchi bo'lsa, ko'pincha bolalikdan boshlaydi. Keling, men ham bir boshdan aytib bersam. Bu Bekzod, kompyuter jinnisi. Meni do'stim. Arslon. Bu ham meni do'stim. Tyson bo'lmoqchi-yu, lekin sen nimjonroq. O'sha joyni yaxshilaganman. Kep turing aka. Qani, yaq kelinglar. Rahmat. Bu senga. Bo'ladi. Qani, xorazlar? İşki. Bu Akbar. Bir qop yong'o. Ko'p gapiradi. Bu esa men. Akbar, Bekzod, Arslon. To'rttalamiz ajralmas do'stmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Parvozdan so'ng Nima qilishga ham hayronman. Dada, ochib ayting, nima gap o'zi? Bizdan qarz olgan odam bor-ku. O'sha odam sizlarni tanimayman, deyapti. Shahar ko'chalari bo'ylab qancha olgandi? Uning me'morchiligi zamonaviy binolarning 2 yarim million. Qancha? Oye, dada, necha marta aytganman sizlarga, hammaga ishonavermanglar deb. Nega unaqa soddasiz, dada? Ha, o'g'lim, qayerdan bilibmiz? Ko'rinishidan tuppatsizga odamlarga o'xshagan edi. Bor budimizni beribmiz, ha. Anav yonidagi megajin xotini emas ekan. Dadang bilan bugun borsak, biz sizlarni birinchi marta ko'rib turishimiz deydi. Sağ. Bo'ldi qisinchi. Ana bolalar kelishdi. Qalaysan? Yaxshi. Qalaysan? Namun chiqib ketdilar-ey. Hozir o'laman. Albatta do'stlar. Oyna ochiringni yig'ishtir. Jim o'tirgan. Ha, tinchlikmi? Bolalar. Bizni paxanni kimdir 3 millionga kidat qildi. 3 millionga? Ha. Shu masalani hal qilish kerak. Dadam ham uxlab chiqdi.
Nima? 2,5 millionga. Amunda tilxat bilxat olishmabdimi? Yo'q, hatto guvohlar ham bo'lmagan. Bu chato. Dadam yurist bilan uchrashibdilar. Lekin menimcha yordam bera olmasa kerak. Shuncha pulni olgan yetmaganda bir-ikki niqtashganim. Bunaqa ishdan keyin ham indamay ketaveramizmi? Bitta yo'li bor. Xo'sh, a? Qanaqa? Hozir bilasan. Seni dadang urishganmi? Ha? Biz ham bitta usul qo'llaymiz. Qanaqa usul? Poylab turib tappa bosamiz. Bunaqa ish qilishga dadam ruxsat bermaydilar. Dadangga aytmaymiz. Milisa aralashsa-chi? Milisaga ham aytmaymiz. A, Milisa so'rab o'tirmaydi. Tappa kelib bosadi hammani. Biz aytmasak qayerdan keladi? Xullas, pulni qaytarib olish niyatlaring bormi? Olish kerak. To'g'ri. Adresi bormi? Ha, bor. A, unda nima qilib o'tiramiz? Ketdik. Qani? Ketdik. Qani, yurlaring. Menga qara og'ayni, laylaymasdan chaqir. Shu maqsadimiz. Hayotimizni butunlay o'zgartirib yuborishini o'shanda bilmagandik. Qaysi biri? Yosh kattaroq. Odamlarni aldab pul topar ekan. Iye, kirib ketdi-yu. Chiqishini kutamiz. Ularni aldagan kishi o'zlari bilan bir paytlar birga ishlagan odam bo'lib chiqdi. Buni biz keyin so'rab surishtirib bildik. Ma bo'ldi. Dada, oye. Mana pulingiz. Qayerdan olding? Senga pul topgin deganmidim? Yo, o'g'irladingmi? Dadasi? Nimaga unaqa deyapsiz? O'g'lingiz o'g'irlik qilganmidi? Kimdan olding bolam pulni? Hech kimdan olganim yo'q, oyi. O'g'irlaganim ham yo'q. Eshik tagida bittasi pulni berib, dadang bilan hazillashgandik. Bizdan xafa bo'lib yurmasin deb tashab ketdi. Voy. Baraka topdinglar-ey. Hazillari ham bor bo'lsin. Bir pasta ishayma. Ishongim kelmayapti. Hazili yo'q edi bu o'yinni. Oğlum. Bu qanaqa pul?
Agar menga ishonmayotgan bo'lsangiz, mana pul. Olinglar deb olib beringlar. Alo. Ha Bekzod. Arslon bilan Bekzodning otasi birga ishlashardi. Bo'pti, kamroniki. Bekzodning qo'ng'irog'idan keyin. Ha, aytgancha. Ular pullarni qaytarilganligiga ishonishdi. Pulni tashlab ketishdi. Dadam bilan voyim ishonishgani yo'q. Diplomatdan bizga keragidan ortiqcha pul chiqdi. Uni qayerga ishlatish esa uzoq o'ylab o'tirmading. Xullas gap bunda bo'ldi. Hammamiz bitta-bitta Nexia olamiz. Zo'r bo'ladi. Yasha. Ye, jinni masalla. Bir kunda qamalamiz. Shuncha pulni qayerdan oldilaring, nima deymiz? Xizr bo'lib berdi deymiz. Shunaqasi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Ha, to'g'ri, to'g'ri. Qonunda bunaqa joy yo'q. Bo'lmasa internet ochinglar. Internetdan zo'r soqqa bo'ladi. Keyin qonunga ham to'g'ri keladi. Nima dedinglar? Tuzoqroq narsa o'ylaylik. Muy qotsechi. O'zimiz ham ishlaymiz. Bo'lmaydi. Ununda, buni bunda demasdan o'zing gapir. Xullas biz seni dunyodagi eng aqlli inson deb bilamiz. To'g'rimi? To'g'ri. Qani, gapirsinlar. Menga qaralaring. Bundan buyon biz odamlarga yordam beramiz. Qana qilib? Xuddi Robin Hoodga o'xshab. Men qolpasha xolani qalasini yozdirishlardan qutqaraman. Men Sog'jamol Malikani ko'tarib Rusiyaga obotib qo'yaman. Haylasponi gaplaring bilan-chi? Bizam boshimiz xotirmagin. Bitta dangalat, mana ish qilamizdi. Nima qilsa miyamiz achdi. Advokatlik firmasini ochamiz. Xizmat turi dasturda ko'rsatilgan bo'ladi. Nega endi advokatlik? A boshqa ish qurib qoptimi? Nima qilish kerak? G'alchamisan? Advokat bo'lamiz deyapman. Bizga hech kim yordam bera olmadi. Balki bizni kimgadir foydamiz tegib qolar. Ey xudo, sendan shu kungacha hech narsa so'ramadim. Lekin shu bugun Arslon do'stimga chumchuqniki deb bo'lsa ham aql so'rayman. Nashincha bo'lsa ham aql bergin. Kamron, men jiddiy gapiryapman. Rejani eshit. Reja? Reja? Bu yil hammamiz yuridikka kirib o'qishimiz kerak. Ola. Kamron, ja, qiziqchi bo'lib qoldingmi? Hazillashyapsanmi? O'qiymiz. Kelinglar bolalar. Arslonni ham sazasi o'lmasin. O'qiymizmi? Xo'sh. O'qiymiz. Kelishdik. Student bo'lishga tayyormisanlar? Nima deysan, Bekzod? Bo'lmasam-chi. Çoğalama.
Yana meni aldadin ha. İltimos urmaylar. O'zingga keldingmi? Pul qani? Pul yuzi. Tin-tinigacha qaytaraman. Qaytaraman pul yuzi. Tin-tinigacha. Menga tiyillab emas. Millionlab qaytarasan, tushundingmi? Tushundim. Qadamingni o'ylab bos. Kuzatuvdasan. Omon bo'l. Rahmat aka. Xalq bizga o'z tinchligini ishona topshirib qo'yibdi. Shu ishonchni oqlashimiz kerak. Hammaga ruxsat. Jumayev, siz qoling. Xo'p bo'ladi. Nega ish sekin ketyapti? Deyarli ularga chiqdim degandingiz, yodashibsizmi? Ikkilanib qoldim, o'rtoq polkovnik. Mashinamga qog'oz tashlab ketgan odam hammasini batafsil yozgan. Lekin kuzatuvlar biror natija bermadi. Keyin Akrom akani oldi, sal noqulay bo'lyapti-da. Masirjon, Akrom akani hurmat qilishingiz yaxshi, lekin haqiqatda ular jinoyatchi bo'lib chiqsa-chi? Biz shuni esdan chiqarmasligimiz kerak. Qolgan ishlarni to'xtatib, harakatni boshlang. Aytgandek, qandaydir rejam bor deganingiz. Ha. Aleyeva. Bu yoqqa keling-chi. Ha, shundoq Novoy ko'chasida joylashgan. Eshik tepasiga katta qilib advokatlar deb yozib qo'yilgan. Qiynalmay topasiz. Xo'p, kutamiz. Halima opa, sud ishingizni ko'rib chiqib, foydangizga hal qildi. Rostan? Marat Husayinov hamma aybiga iqror bo'lib, pullaringizni qaytardi. Mana hujjatni teyiga qo'l qo'yib bersangiz. Mana. Halima opa, mana pulingiz. Oling, oling. Rahmat uka. Ilohim umringizdan baraka toping. Rahmat. Qilgan yaxshiliklaringiz mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Halima opa, yig'ini qo'ying, xursand bo'lsangizchi. Axir ishingiz hal bo'lgan bo'lsa. Aytgancha, xizmat haqingizni hozir to'lab keta qoling. Yo'q, yo'q, yo'q. Bu masala hal bo'lgan. Biz allaqachon Husayevdan jarima tarzida undirib oldik haqimizni. Siz bemalol ketavering. Mayli. Keyin safar pishiqroq bo'ling. Rahmat. Omon bo'ling. Dam olib, dam olib yesa de ovqatdi. Ey, odamga o'xshab yegan, hamar qo'rqib yuboryapsan. Avval o'zingga bog'liq degan ekan, menga o'xshagan donishmand. Bo'lsa qillaring. Sen ham cho'zilmasdan tez-tez ovqatingni yegan. Ovqat shoshmasdan yeyishga. To'xta. O'zing ham shuncha kirasa, jonida. Bashariyam ko'rsin. Yo, to'xta. Qara. Nima o'lgan kelyaptimi? Tugmadingmi? Kechiras. Iltimos kechiring, atalib qilganim yo'q. Kechirim so'ra. Nima? Kechirim so'rasa o'zingga yaxshi bo'ladi. Yigitlar, siz ham qiz boladan kechirim so'ramaysizmi? Tushundingmi? Ishlayapsan. Unda nima?
Menden sor. Ullerim bolle. Arslonbek. Shundoq ham do'stlaringiz bilan qilayotgan homiyligingizlar uchun minnatdormiz. Qo'ysangiz-chi, Nodir opa. Biz o'rnimizda boshqasi bo'lsa, xuddi shu ishni qilgan bo'lardi. Arslonbek, tashakkurnomani chiroyli qilib yozib qo'yaman. Kelishdik. Ertaga hujjatlarga qo'shib olib ketarsizlar. Arslon? Nima qilay, mashinaga javob bera olaymi? Mayli, ketursin. Ertaga soat 10 larga yetib kelsin. Bo'pti. Mayli, Nodir opa, bo'lmasa bizga ruxsat. Xo'p, aka. Omon bo'ling. Rahmat. Mayli. Bezovta bo'lmang. Xayr. Xayr. Yo'q, yo'q qizim, bo'ldi. Xalal bermagin. Bor, oyin oldiga bor. Shayton. Bor, bor, bor. Akbar. Firmalaringni daromadi haqida anchimchi gap-so'z bo'lyapti. Tinchlikmi, dada? Men ham shuni bilmoqchi edim. Nima qilib yuribsizlar o'zi? Bolalar uyiga, qariyalar uyiga, maktablarga yordam beryapmiz. Shu xolosmi? Shu xolos? Agar shubhalanayotgan bo'lsa, ana borib tekshirsin. Tekshirishadi. Ayet joni berib turing. Yo'q qizim, pichoq olsa yomon bo'ladi, qo'lim kesadi. Shoh. Va mod. Akbarjon. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dadangiz yaxshi yuribdilarmi? Rahmat, Xudoga shukr. Arslon, mayli men bora qolay. Xo'p. Mayli. Yana bir uchrasharmiz. Bemalol kelavering. Choy uchun rahmat. Arzimaydi. Akbar. O'g'labek. Dadangizga salom deb qo'ying. Xo'p. Ne kepti? Tinchlikmi? Kecha dadam ishlarimiz haqida surishtirdilar. Narkotikka aloqalaring yo'qmi? Nima ish qilyapsizlar deb tergadilar. Balki biri ortimizdan tushgandir. Chaqqu bo'lishi ham mumkin. Shubhalanishyapti shekilli. Shunaqa yo'qshiydi. Lekin aynan nimaligini bila olmadim. Turk etik Akbar, sudga kech qolyapmiz. Ketdik. Ketdik bolalar. Assalomu alaykum. Xo'sh, qalay? Hammasi joyida, aka. Yaxshi. Qamar aka, hamma hujjatlar tayyorlab qo'ydim. Mana ko'rasiz, dalillar asosida ishni siz foydangizga hal qilamiz. Bu yoqdan xotirjam bo'ling. Marhamat aka.
o'rtoq sudya. Xullas, qisqa qilib aytganda, agar bu yerlarni Qamar Sultonovichga topshirsak, menimcha foydaliroq bo'ladi. Ya'ni davlatga topshiriladigan majburiyatlar ham o'z vaqtida keragidan ortiq bajariladi. So'zimni isbot tariqasida sizga dalillar keltirilgan hujjatni taqdim qilmoqchiman. Marhamat. O'rtoq sudya. So'zimni yakunida shuni aytishim mumkinki, yer haqiqiy egasida bo'lish kerak. Men tugatdim. Rahmat. Rahmat. Da'vogar advokati, marhamat. Oxirgi so'zni to'g'ri aytdingiz, hurmatli hamkasibi. Yer haqiqiy egasida bo'lish kerak. Xo'sh, uning haqiqiy egasi kim? O'rtoq sudya. Bundan 3 yil oldin bu tashlandiq yerlar edi. Yurak yutib hech kim bu yerlarni sotib olmadi. Faqat Shomurodovdan tashqari albatta. Fuqaro Shomurodov yerga 1 yil mobaynida hech qanday foydasiz ishlov berdi. Yerdan foyda olmadi. Shu 40 gektar yerga 20 million so'mdan ortiq mablag' sarfladi. 2-chi yili ham deyarli shunday bo'ldi. 3-chi yili esa, ya'ni shu yili Shomurodov yerga bor kuchini sarflab yirik limonariyaga aylantirdi. Ko'rin turtdiki, yer unumli, dehqonchilik esa yangicha. Hurmatli hamkasiba, siz davlatga topshiriladigan majburiyatlar to'g'risida gapirdingiz. Shuni eslating. Arizalar 10 kun ichida qabul qilinadi. Sud o'z ishini tugatdi. Mana Shomurodov baraka top. Hammasi hal bo'ldi. Rahmat. Tabriklayman. Rahmat. Qarang, shu bolalar bo'lmagan. Bobladim o'rta. Tabriklayman, og'ay. Otasiga rahmat. Sen bo'lmaganda nima qilardik? Advokat, bar bir yerni biz olamiz dedi-ku. Qo'yin chiqilmang. Kim etdi senga? Meni yerga siqyapti dedim. Kim etdi? Tupurdum o şehrine, tüşünürsemi tüpurdum! Tüşündüm hake, tüşündüm. Ey! Hiç nesle çingenin yok. Menge... Advokat bola hakkıda hammasını... Kayır geçişini... Kimligini, nemaligini... İpiden ignesi geçip bilip yeresen. Tushundingmi? Bor. Xo'p bo'ladi. To'xta. Bu haqda Umar bilmay qolsin. Yopiq qolsin, yopiqcha qolsin. Endi jo'na. Assalomu alaykum. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Ha, rahmat. Bemalol gapirib o'ring, kichkisi yo'q aka. Hozir. Hal bo'ldi, ha? Ha, hammasi. Chek
ichani. Ha, kechira ichamiz. Ey, qara yosh qiz, qara boring. Agar sir bo'lmasa ayting-chi, siz bu yerda ham ishlaysizmi? Ha. O'sha mushlashuvdan keyin seni deb bo'ldi deb meni ishdan haydashdi. Hozir bu yerdaman. Lekin yaqinda bu yerdan ham ketsam kerak. Nega? Bilasiz-ku, qo'shnilarning har xil gap-so'zlari. Agar biron bir kunduzgi ish bo'lsa, oyligi kam bo'lsa ham o'tib ketardim. Kompyuterda ishlashni bilasizmi? Bir oylik kursda o'qiganman. Unda gap munda. Mana bu adres bo'yicha borasiz. Kotiba kerak deb eshitgandik. Balki ishga olishar. Albatta boraman. Rahmat. Kep turaylik. Hop, hop. Mayli. Ketdik. Yosh kattaroq ayol olamiz o'zing aytgandek shekilli. Ha endi, yigit izidan, arslon so'zidan qaytaveradi deyishgan mashoyixlar. To'g'rimi, Akbar? Maqollam, dadana qildinglar. Tochkasi ko'rdinglar ekan. Ha endi, qiynalgan qiz ekan. Ishga olsak savob bo'lar. Savob talab qizlar to'layotib ko'chada jasinga kerak bo'lsa. Mayli, yoqmagan bo'lsa, joy band ekan deb qo'yamiz. Shu. Voy. Shundoq qizi. Uvalu bolalar. Bariga to'g'ri. Ha, shunaqa deb qo'ya qolinglar. Yana o'zingiz bilasiz. Mayli botaloq. Ko'klam kecha senga o'ray, yacha beraman. Yo'q. Voy! Voy mol. Voy! Mashin. Mashin tuyog'ing bilan boshim ko'rdingmi? Voy, ko'rdilaringmi? Yo'q, ko'rmadik. Mana kecha majlisda masalan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalom, xush kelibsiz. Bo'lar, joylaringga borlaring. Bir kelay debsiz-da, a? Qani kesinglar. Keling o'tiring. Yaxshimisiz? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Xudoga shukr. Kelib, jay odamni xursand qildingiz-da. Bor. Bo'ldi. Sizga ish bor deb aytgandik. Ha. Shuning uchun keldim. Oyimga aytgandim, xursand bo'lib ketdilar. Sizni rosa duo qildilar. Rahmat. Bilasizmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ismingiz nima edi? Oydin. Ha, Oydin. Bizga rostdan ham kotiba kerak bo'lganda. Haligi sizga nima deyishgan hayronman. Bilasizmi? Sizni 2-3 kun kutdik. Keyin haligi Kamronni xolasini ishga olib qo'ydik. Ertadan ishga chiqmoqchi. Ming bor uzr. Xo'p. Mayli, bora qolay. Yaxshi qolinglar. It ekansan Arslon. Arslon, bola g'alati-yu a? Arslon, yaxshi ish bo'lmadi. Oydin. Xolam nerga beryapmiz. Er ishlatmasa kerak. Unda to'ydan keyin xabar olarman. Meni tushunmadingiz. Xohlasangiz bugundan ish boshlashingiz mumkin, Oydin.
O'shanda birinchi marta qiz bolani oldida o'zimni noqulay his qilgandim. Dur Akbar, hocan kendine. Tinchlaymi? Bu yaqqa. Bo'ldi. Qan, iyi. Hozir, hozir. Qani, o'tirsinlar. Choymi, kofemi? Alabey? Tushunarli. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kesinlar. Qo'y varinglar. Agar xamar ekan. Qo'y varinglar. Sizga pul berganim eshitsa meni o'ldiradi. Yerimga tegmanglar. Xamar bilmaydi. Iltimos, yerimga tegmanglar. 5 millionni chiqar. Menda uncha pul yo'q. Menda uncha pul yo'q, nega tushunmaysiz axir? Aldama. Non ursin, aldayotganim yo'q. Dadasi! Qatarlar. Shu. Iltimos qilaman sizlardan. Yaxshilab qaralar. Dildan qo'rqma. Yo'qman, iltimos. Tegmanglar. Bizdan qo'pul yo'q edi. Ortni o'charana uni. Uçar mancala kı. Yok! Uçar! Bundan ikinin pulunu kamar gemez. Menge beresem. Gitti. Ablaklar! Begana mashina yoki begana shaxslarni ko'rganlar bo'lishi mumkin. Ha, do'kon qorovuli qandaydir mashinani ko'ribdi. Lekin u qanday mashinaligini ham, davlat raqamini ham eslay olmadi. Surishtiring o'sha. Qo'shni ayollar nima deyshapti? Birontasini yuzini ko'rishibdimi? Yo'q, lekin bittasi yaralangan. Taxminimizcha Suyarovni ham o'sha pichoqlagan. Hamma kasalxonalarni tekshiring. Balki yotib ham ulgurgandir. Yaralangan bo'lsa, baribir davolanish kerak-ku. Ba'zi doktorlar 3-4 sin bersa, uyiga ham kelib davolash mumkin. O'shani ham tekshiring. Xo'p bo'ladi. Ana bo'ldi. Qo'lni ehtiyot qiling. Urun turib qo'ymang. Har kuni muolajaga o'zim kelib turaman. Hozircha xayr. Sen tezroq yuring. Tinchlikmi? Oydin desam, oy ekansiz. Go'zal hamda boy ekansiz. Bunchalar xushro'y ekan siz. Rahmat. Ha, bo'pti. Mana gul. Kamron. Shundoq zo'r kelayotgan narsani buzdik qo'yding. Qanaqasan o'zing? Mayli. Sher bilmasalar ham
Gül berdilar-yu, hisob ketadi bu ham. Oydin. Bizning xursandchiligimizning sababini bilasizmi? Yo'q. Ana kotiba-yu, mana kotiba. Oydin xonimga jarima solinsin. Solinsin. Tushunmadim. Nima, bugun Kamron akan tug'ilgan kunlarimi? Uf, Kamron. Tinchlikmi? Ha. Nima unda? Har safar mavzuni Kamronga burasiz, Oydin. Axborotingiz uchun bugun firmamizni ochganimizga ro'parosa 2 yil bo'ldi. Banket boshlansa. Qani? Bilganimda 4 pishirib kelardim. Hammasi yetarli. Ruxsat eting, o'rta polkovnik. Kiring. Assalomu alaykum assalom. O'tiring. Xo'sh, yangiliklar bormi? Jinoyat o'rganib chiqyapmiz. O'g'rilarning izi topildimi? Menimcha ular o'g'ri emas. Chunki bir tiyin ham olishmagan. Keyin nimagadir guvohlarni tirik qoldirishgan. Balki bu o'zaro raqobat natijasidir. Yoki Siyarov o'z xontavoqlari bilan kelisha olmay qoldimikan? Balkim. Xullas, chalkashliklar ko'p. Xotinini aytishcha, ular avvaliga pul talab qilishgan. Keyin Siyarovni qattiq do'pposlashgan. Qo'ni-qo'shnilari esa taxminan tungi 2:00 o'q ovozini eshitgan. Buni sababi hali ochilgani yo'q, o'rta polkovnik. Jumayev. Eshitaman. Juda og'ir jinoyat sodir etilgan. Bu ish bilan jiddiy shug'ullanish kerak bo'ladi. Qanday bo'lmasa uni tagiga yetishimiz shart. Shuning uchun o'zingiz shug'ullanishingiz kerak. Har bir yangilikdan meni xabardor qilib turing. Tushunarli. Xo'p bo'ladi. Ruxsat eting. Ruxsat. Eshitaman. Senmisan? Xo'sh. Faktlar bormi? Yaxshi. Cho'chitib yuborma. O'zing ham ehtiyot bo'l. Xo'p. Tinchlikmi? Xafarosiz? Bilmadim. O'zim ham hayronman. Hech qachon bunaqa bo'lgan emasman. Boya she'r ayta olmaganim uchun uzr. Bilasizmi, maktabda hatto uchga ham o'qmaganman. Voy. Qo'ysiz-chi, Kamron aka. Bu haqda o'ylaganim ham yo'q. Oydin? Ha. Uyga ketyapsizmi? Ha, yo, hamma bilan xayrlashib chiqdim. Mashinaga o'tirib ham borib qo'yaman. Yo'q, ovora bo'lmang. O'zim yetib olaman. Oydin, keling, o'tiring. Bu kotibalar biram ko'p gapiradiki. O'tiring mashinaga. Nimagadir ko'nglim g'ash edi. Dardimni kimgadir aytkim kelardi. Nazarimda bu ahvolimni faqat Oydin tushunadigandek. Nega bu yerga keldik? Tinchlikmi? Bilmadim. Sizni nega bu yerga olib keldim bilasizmi, Oydin? Sizga nimalarnidir aytkim kelyapti. Qulog'im sizda, Kamron aka. Sizning gapingizdan keyin meni ham sizga aytadigan gapim bor.
سیز نگپیز مخم را شکلی ایتا قالی یوک سیز باش لدیس ایند آخری گیت گزین اسم دارم چه گیت من بلا اسم آیدن من یخش آدم بازم گیری شو مگپیز یوک Şimdi aydınlık gözleri gittik, karışık batın olma geldi. Bilmedim. Belki bu için denemiş dön azabıdır. Bilesim aydın. Biz umurumuzda bir mertte yaman aşkı gelmez. O şimdi vallarını bu işe miyim başla geldim. Şularını oylesem... O'zimdan nafratlanib ketaman. Vijdonim qiynaladi. Menimcha siz yomon odam emassiz. Chunki menga yoqasiz. Men esa odamlarning farqiga boraman. Ana ular to'g'risida hammasini bildim. Yo'q, Xo'sh. Yashaydigan joylarni topish qiyin bo'lmadi. Shaharda katta firmalari, chorvoq tarafda esa dala hovullari ham bor ekan. Yaxshi. Unda dam olishga chiqishlarini poylanglar. Keyin o'sha yerdan qaytib kelishmasin. Xo'jayin. Shu yerda ham gumdon qila olamiz. Biroq so'zingiz men senga o'sha yerdan qaytib kelishmasin dedim. Shaharda isini chiqarib maqrasan. Ahmoq. Xo'p. Tushundim, xo'jayin. Hoziroq odam qo'yaman. Bo'ldi aka. Suyarov, alohida belgilari haqida biror narsa eslay olasizmi? Alohida belgilarni eslay olmayman. Lekin meni bo'g'ayotganida qo'lida kattakon uzuk bor edi. Uzuk dey? Uzuk. Yaxshi. Mana bu suratdagilarni birontasini taniyapsizmi? Xo'sh. Bilmadim. Bilmadim. Uni yuzi yopiq edi. Bir narsa deyish qiyin. Ha, aytgancha Suyarov. Qo'shnilaringiz o'q ovozini eshitganmiz deyishyapti. Siz nima deysiz bunga? O'q? Menga otishdi. Xo'sh. Lekin tegmadi. Buni qarang-a. O'q sizga devorlaringizga ham temagan. Ha, shundoq. Ammo polingizda qon izi bor. Demak, kimdir yaralangan? Ular qurollangan banditlar edi. Bu-ku tushunarli. Lekin ular negadir sizni emas, o'zlarinikini ochishgan. Suyarov. O'yinni bas qiling. To'pponcha sizniki, undan siz otgansiz. Xotiningiz bizga hammasini aytib berdi. Siz ham aql bilan ish qilsangiz yomon bo'lmaydi. Mayli. Men yana kelaman. Xotirani
Yaşlayıp işe salın. Suyarov, esleyin. Çündeyiz mi? Sağayıp gideyim. Anhor bo'yida boshim aylanib, Oydinga nimalar dedim esla olmayman. Unga yaxshi ko'rishimni aytmoqchi edim u, bo'lmadi. Balki uni o'zi buni sezgandir. O'shanda u mendan xafa bo'ldimi, yo'qmi, bilmasdim. Kamranbay oğlum, var mısınızlar? Assalamu aleyküm Ergen. Ankan'ı uruğu bop gittiler o. Sizler niye hem koradıkan kumbarakalı o ha? Abbasılar ey. Şu siz ote, vakt korkurcu diyen tığız. Bir yakka çap, kirişki vakt bulmadı. Kamranbay oğlum, başkaları görünmeydi. Ya indi gelişelim mi? Ulguruşsa halk hep kalışadı. Bu mesirte gelişer. Ey ürünlerinden bereket abballarım. Çellerde menge Xudanı özü yetkizdi. Tarigan çağımda şunday yordamçilerini topamandıp sıra oylamagandım. Qoy siz çatı. Ertindiğimizden qarayımız. Bizge navbat kep qolar. Ha mayli bolan mayli. Sen demin ol. Yigitler kelsa çakırarsılar. Men uyda bolaman. Aş damlab duraman. Mayli Ergash ota. Men ham bu xonada biroz dam olaman. Ha, damingni ol, bolam, damingni ol. Hech qayerda yo'q. Begini ham kutinglichi, biron xabar olib kelib qolar. O'sh yetmay turdi. Hozircha uydagilarga indamay tura qol. Yaxshi. Ha Bekzod. Yangilik yo'qmi? Senda bo'lmasa bizda bo'lish kerakmi? Qatti yuribsan o'zi. Anhor bo'yiga borgandim. Ha? Ey, mende bitti fikir bor, Akbar. Fikir? Hoş, şaşmay tur. Hoş. Kamron dala hovlida. Dala hovlida? Podyom. Qolganlar qani? Tushunmadim. Sheriklaringni so'rayapman. Qani ular? Men kerak bo'lsam gapir. Boshqalar uchun javob berishni yomon ko'raman. Ha? Nima? O'zingni sher qilib ko'rsatyapsanmi? Maqsadga o't. Xotinlarga o'xshab gap chaynaganlarni yoqtirmayman. Maqsad mı? Chumchuqdek pitirlayotgan yuragingni sug'urib olish. Bildingmi? Bildim. Zo'rsan-u, bratchka. Shuncha odamga bas kela olasan. O'lib ketasan mishqi. Ushalarning marasi!
Hayvanlar, odam miyem şuncalik kırasanlar mı? Aytım o şu yerde, sen gel ki bekken dur değil. Kamran! Ana o yerde boysa gerek. Ana yerge satayım, şu yerde iken de kapşı var işte. Kamran! Aslan! Ne oldu Kamran? Sen yine mi oldu? Gel bu sence. Kesel khanaya barış gel. Tez rol, tez rol, bol idi. Başını şuna üşledim. Bu ne kadar iyi. Boy boy. Erkeşat'ta ne mi oldu? Kim Ulan, kim kıldı? İşte başına da gelişti. On kişi gelişti. Hayvanlar. Ali Şerike, kança pul kere bosu beramız. Fakat Kamran tri kalış kere. Ya pul diyemez ki. Albatta qo'limizdan kelganini qilamiz. Agar Xudo umr bergan bo'lsa, tuzalib ketadi. Bo'lmasa, bandasini qo'ldan hech narsa kelmaydi. Umid yo'qmi? Bilmadim. Boshidan qattiq zarba yegan. Oldindan biror narsa deyish qiyin. Alisher aka, butun umidimiz sizdan. Umid mendan emas uka, Xudodan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen topdik xo'jayin. Nima qilding? Tuqqan onasi ham tanimaydigan qilib bezab qo'ydim. Qolganlarga ham dars bo'lsin deb. Isi chiqmaydimi? Odamni xafa qilyapsiz, aka. Chiqmaydi, bilasiz-ku. Menga qaramayman. Doim seni shaltog'ingni tozalab yuraman. Agar shu safar ham pan bergan bo'lsang, o'zingni onang tanimaydigan qilib bo'yab qo'yaman. Bildingmi? Tushundim. Umarni topinglar. Unga ish bor. Tez. Hop. Kettik. İş kılıp direk olar mıken? Bolle. Kelili, yaşı niyet kılili. O da halası direk olar. Başka yapladan yaplaşilik. Undan ko'ra nima qilishimizni hal qilish kerak. Nima qilardik? Kamronimiz ikki kun tushar deb bo'lamiz. To'g'ri. Yonida bo'lsak har holda xotirjam. Nima qilishni men bilaman.
Durur ninde. Advokat. Giden bu seyem topamaz. Mareke. Kamron sen og'ayning mi? Ha, kim bu? Gapimni yaxshilab eshit. Hozir do'sting meni qo'limda. Nima? Kimsiz o'zi? Agar uni tirik ko'rishni istasang, 5 yil oldin o'g'irlagan pullarni olib. Qanaqa pul? Gapingizni tushunmadim. O'zingni go'llikka solma. Hammasini tushunib turibsan. Xullas pulni olib, bir o'zing shahar chetidagi omborga kelasan. Qolgan gapni o'sha yerda gaplashamiz. Bir o'zing kelasan. Thank you.
pulunu görsat. Oldun Kamronni mashinaga olib borishim kerak. Shartni bu yerda men qo'yaman, bola. Sen jinoyatchisan. Biz esa qonun himoyachisimiz. Qamarni do'pposlab, pullarni olib ketganingda ham qonun himoyachisi bo'lganmisan? O'shanda biz o'zimizga tegishli pullarni olganmiz. Men seni kimligingni juda ham yaxshi bilaman. Ana u do'stlaringni ham. Xabaring bordir? Qamarni uyiga kimdir bostirib kiribdi. Bizni bunga hech qanday aloqamiz yo'q. Bechora Qamarni senlar o'ldirib, uyini portlatib ketgansizlar. Tuhmat bu. Biz hech kim o'ldirmaganmiz. Bitta o'zi kelmabdi. Senlar men bilan o'ynashib katta xato qildilar. Endi senlarni hech kim qutqara olmaydi. Hech kim joydan qimirlamasin. Umar, qurolingni tashla. Qaytaraman, qurolingni tashla. Aks holda o't ochishga majbur bo'lamiz. Bo'ldi Umar, qarshilik ko'rsatish befoyda. Eshityapsanmi? Qurolingni tashla. Tekshirib chiqish kerak. Tushunarli. O'rtoq kapitan, yarador bor ekan. Qarangchi. Qo'pulay. Bola, sizlarga ish nima qilmadim? Kechirasiz Arslon aka. Uyda tinch o'tira olmadim. Militsiyaga xabar berdim. Kamron aka qayerdalar? Ana u yerda. Xo'sh, advokatlar. Jinoyatchilarga qarshi kurashmoqchi bo'lsizlar-da. To'g'ri. Kurashish kerak. Lekin hayotni xavf ostiga qo'yish g'irt nodonning ishi. Har qanday vaziyatdan chiqishi o'z yo'li bor. Xullas, ertaga 11 da men sizlarni boshqarmada kutaman. Mansur aka, bizga ham sizga aytadigan gapimiz bor. Juda yaxshi. O'sha yerda gaplashamiz. Ana uni olib ketinglar. Xo'p bo'ladi.
Advokatlar to'g'risidagi barcha ma'lumotlar o'rta polkovnik. Ularning ish faoliyati jarayonida jinoyat izlarini topa olmadim. Sizga ruxsat. Xo'p bo'ladi o'rta polkovnik. Aydın beni bir yaxşı atıbdı deyip, sevgi sarkı geldi. Onu hemen geplerde işte yat geldi. Ayrıca, kolum işle geldi, cehalet bu git gelme.